Xo'p, Toshkent Pitak, bilasizlar, Andijondagi propan servisimizda. Bu Toshkent Pitak lokatsiyasi bo'yicha tushuntiraman sizlarga. Toshkent Pitakdan ozgina yursanglar, mana shu joy, mana razворот, orqaga qaytish. Mana shu holatda orqaga qaytib turib, orqaga razворот bilan keyin olasizlar. Orqaga razворот qilsanglar, mana ro'paradagi bizni servisimiz bo'ladi. Ikki etajli sara bino. Mana razворот qilib, hech qanaqa nimasiz orqaga yursanglar bo'ladi. Inshaalloh. Orqaga назад qilib, аварийный yoqib, mana orqaga razворот qilasizlar. Ana qo'shnimiz elektrik. Elektrik yonimizda. Mana bu Yevropa gaz. Elektrik servis bor. Razor схождение bor. Motor ходовой bor. Kelsanglar, ishinglar полный bitadi inshaalloh. Telefon nomerlarini qoldiraman. Andijonda lokatsiyamiz.